eri dunyo hojatlarini hammasini qondirib qo'yib ehtiyojlarini qilib qo'yib safarga ketgan bo'lsa yoki g'oyib bo'lgan bo'lsa ko'chaga chiqishlikka hech qanaqa ehtiyoji bo'lmasdan turib tabarruj qilgan holatda ko'chaga chiqqan ayol ham halok bo'lganmn mendan bu haqida so'ramanglar eunini yog'ini go'shtini yemoq ichmoq'ini ko'chaga chiqadigan ehtiyojini hammasini qondirib qo'yib ketgan erkak kishi lekin shunday bo'lsa ham ko'chaga tabarruj qilgan holatda chiqadigan ayol halok bo'lgan mendan so'ramanglar deydi qancha qancha akalarimiz tijorat bola chaqa tirikchilik maqsadida safarlarga ketgan bo'lsa shularni uyida qolgan ayollari mana shu hadisdan xabardor bo'lib qo'yishligi kerak hojatmi behojatmi ko'chaga chiqormaslik kerak inson o'zi biladi qachon chiqishlik zarur qachon chiqmaslik zarur va deyapti alloh taolo uyinglarda mustahkam o'tiringlar chiqiavormanglar deyapt